Komanda yig'ilib, ishlab. Xudo aka, behazur deb bering. Behazur, assalomu alaykum. Storiyani ko'rmaylik, 18+ so'z. Yahyobek deb bering, Yahyobek. Aka, nima gap? Tinchku. Qalay, zo'r. Ibrohim legenda deb bering, Ibrohim legenda ekan. Aka, Doniyor legenda, e bo'ldi endi, bunday qilmanglar, e. Nima Mana. Bu Fayoza, komandamiz yangi a'zosi. Bu Shahnoza. Bu Diyora. o'zimizni Diyora deyapti cho'pim. Suyunduqni ham ko'rsating, mana suyunduq. Mana. Sen "Aa" deb beradi, mushuk chiqdi-yu, ko'rdingmi? Qayerda? Mushuk стойка qiladi-yu. Пошёл. Murod, ikki qilib ber, Murod, ikki qilib ber. Uy. Kim bu? Shahnoz. Xudo xohlasa, yangi serialda ko'rasizlar. Aka, kibr yo'q ekan sizda, души. Mana gaplashing. Ssenariy yozib. Keyingi fasl qachon chiqadi? Xudo xohlasa, shu kunlarda. Ibrat deb bering. Ibrat bro deb bering, Ibrat bro. Farruh legenda deb bering, please, aka. Farruh legenda. Chiroqchi legenda 05. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Qashqadaryodan assalomu alaykum, assalomu alaykum. Faxriyor aka qani? Uva, Faxriyor. Kecha fasl chiqarasizlarmi? Shuni harakatidamiz. Liveni ko'proq qiling. Kecha ham o'chirib. Ha, xo'p. Live ekan. Aka, kinodagi qizni rostdan sevasizmi? Sevardim, ketib qoldi. Yangisini topdim. Salomlar, qayerdansiz? Qashqadaryodan, Shahrisabz. Qilyapti. Meni simga qilyapti? Aka, kino zo'r chiqqan, души, rahmat. Go'zalim. Ey, gapiratayin zararni. Suyunduqqa salom ayting. Ye, oldin вечеринка qilyapti bular. Стрелка qilyapti bular. TikTok oldi. Ya hozir aka, Azim 05 deb bering, Alloh rozi bo'lsin, mayli. Mayli. Bolangizdan qaytsin, bolangizdan. Aka, Doniyor legenda deb bering, Doniyor legenda. E, bo'ldi, legendalarimiz tugadi. Nima gap, og'u? Tiko legenda desa. Ol, qaramay turamiz. Ol. Bo'ldi, qaramay turamiz. Bo'ldi. Murod orqaga qil. Qaraymiz, bo'ldi. Cho'tam, Seni sevmasdan boshqa. Men ham olishim kerak. Nima qilyapsan? Gap. Sanga gap.